Surxon eksport savdo. Surxondaryo viloyatining Qiziriq tumanida qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdosida tayyorlov vositachilik xizmatlarini amalga oshirish maqsadida Surxon eksport savdo mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etilgan. Korxona tomonidan 2017-yilning bugungi kunigacha 6.4 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollaridan ziyod hajmdagi mavsumiy har xil qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport qilinishiga erishildi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 1-iyundagi 3027 sonli 2017-yilda boshoqli don ekinlaridan bo'shaydigan maydonlarga takroriy ekinlarni joylashtirish, ekish uchun talab etiladigan moddiy texnika resurslarini o'z muddatida yetkazib berish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Surxondaryo viloyatining fermerlari bilan 945 ta kontraktatsiya shartnomalari tuzilib, 9,5 ming gektar yer maydoniga mosh mahsuloti ekish uchun 189,700 kilogramm saralab dorilangan mosh urug'ligi tarqatildi. Mosh ekilgan yer maydonlaridan 15,000 tonna hosil olinishi va mazkur mahsulotlar to'lig'icha eksportga chiqarilishi rejalashtirilgan.